Alaykum musofirda yurgan yurtdoshlar. Mana ukamiz, xudo xohlasa, necha yil oldi, uka? 5 yil bo'ldi, aka, xudo xohlasa. 5 yil bo'libdi. Aeroportga olib kelyapmiz, xudo xohlasa, chiroyli qilib kuzatib ukamizni. Kuzatishda davom etinglar, hozir registratsiya jarayonlarini ko'rsatib boramiz, xudo xohlasa. Farg'onaga mana passajirimizni olib kelib, o'zimiz kuzatyapmiz, xudo xohlasa. Bemalol mana shu pastdagi nomerlarga telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa. Mana ukamiz kontroldan o'tyapti, xudo xohlasa. 5 yil dokument qilmagan. Assalomu alaykum hammanglarga. Mana aka, men 5 yildan beri без dokument yuruvdim. Qo'rqib kelmovdim, to'g'risi. Mana aka, Shahboz aka jo'nataveryapti. Shahboz akaga katta rahmat. Aka, yutib oldim, rahmat katta.